2018 yil Cobalt'imiz, avtomat, to'rtinchi pozitsiyamiz. Bir gazlari bor, 350 ming yurgan, Merc rullar, salonlar holati yaxshi, ideal. Kraskalarimiz shu крыло da bor, eshikda и bu eshikda пятно si bor. Qolgan joyi toza, xudo xohlasa. Aloqaga chiqarasizlar. 94lik, ha, 77lik 305 77 88. Bu Gentramiz ham bor. 2019 ga 20. Bu toza. 200 ming yurgan. Salon holatimiz ideal, yaxshi. Start stop, monitor, mexanika ekan bunimiz. Ikkinchi pozitsiya. 8800 dancha yo'l qilib beriladi. Variant, рассрочка ga berilaveradi ikkalasi ham.